Kızım, kelişini bir ağız ayıp koymapsan de, ha? Uzun kütü olardım. Hıcaratki koyduğun de, mine. Hiç olmasa akellerine telefon koymaysan mı? Dadacan, hıcalet bu mink. Kuncu deyem soğuk gitken uçun, keyin bollarımı soğundum, silahını soğundum, kayıtıp geleverdim. Dada, sizden bir narsa sormak çiğdim. O yoldan sizge jo'natib turgan pullarim ancha yig'ilib qolgandir. Yig'ilib qolgan bolam, yig'ilib qolgan. Xavotir olmasang ham bo'ladi. Endi pul yotsa uyda barakasi qochadi uni. Bankka qo'ysang ko'payadi. Men bankka qo'ydim pullaringni. Ko'paysin deb bolam. Yaxshi qipsiz. Endi dada bilasiz-u, uy joy qilmasak bo'lmaydi. Yashab turgan uy joyimiz ham ijara. Kuyovingizni ishlari yurishmayapti. Biror bir joyga ishga kirsalar ham qoyillatib ishlamaydilar. O'sha yerlarga borib, o'zga yurtlarda ishlab, o'zingni qiynab nima qilasan, ha, bolam? Akalaring pul tashashib uy olib berishardi, senga qizim. Yo'q, dadajon. Ularni ham oilasi, ro'zg'ori boshqa. Ularni qiynash niyatim yo'q. Mayli, bolam, o'zing bilasan. Bo'lmasam, dadajon, bankka bugun borib, shu pulni olib kelsak. Har holda bugun kuyovingiz bilan u yoq bu yoqdan uy qidirarmidik? Uy qochib ketmas, bolam. O'zi yaqindagini pulni bankka qo'ygandim. Endi uni bilmadim, qandaydir bir yo'l yo'rig'i bormikan, bir oydan keyin olsa bo'ladimi? Yo ikki oydan keyinmi? Yo'q dedi. Agar borib pulingizni so'rasangiz, beraveradi. Yo'q. Bugun topshirib, ertaga borib so'rasang, bermaydi. Bunaqa qonun yo'q. Bu bankku foyda qilish kerak bu puldan. Endi dedi, meni ham to'g'ri tushuning. Birovni uyida yashash uning ustiga ijara haqqi juda ham oshib ketgan. Shunga tezroq uy topmasak bo'lmaydi. Mayli. Mana qara, qancha xonamiz bor. Vaqtincha shu yerda yashab turinglar. Uy joy topguninglargacha. Ungacha pullaring ham yig'ilib qolardi, qizim. Foydasini olasan. Yo'q, dada. Men zudlik bilan pulni olib uy qidirmasam bo'lmaydi. Bolalarim ham qiynalib qolishdi. Mayli, faqat bugun emas, xo'pmi? Meni boradigan joylarim ko'p bugun. Ham yuragimni mazasi qochib qolgan. Ertangdan o'zim xabar beraman senga. Xo'pmi, qizim? Mayli, dadajon. Yuring, siz olib keta qolay, unday bo'lsa. Yo'q, qizim, meni qiladigan ishlarim bor. Ozgina dam olmasam bo'lmaydi, sal mazam qochib turibdi. Mayli, dadajon, duo qiling, men bora qolay. Omad kelsin. Allohu akbar. Mayli, dadajon, yaxshi o'tiring. Mayli, qizim. Nimalar qilib qo'ydim, ha? Voy, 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 nimalar qilib qo'ydim, nimalar qilib qo'ydim. Endi qanday qilib bu vaziyatdan chiqaman men? Qanday qilib pulni qaytaraman bunga? Eh, Xudoyim. Eh, Akbar, Akbar, seni deb bo'ldi hammasi. Yo'q, qo'ng'iroq qilmasam bo'lmaydi bunga.
Alo, assalomu alaykum dedi. Akbar, meni qara. Tez uyga kel, tez yetkin, tinchlik. Tez kelgin. Hop, hop, hop. Tez kel, men seni kutaman. Tez bo'l. Hamma ishini yig'ishtir, tez yetib kel. Hop dedi. Ey Xudoyim, ey Xudoyim. Meni qara o'g'lim. Men seni bekorga chaqirganim yo'q. Singling keldi, pulni so'rayapti. Men uni aldadim. Pulni bankka qo'ydim dedim. Erta-indin borib pulingni olib beraman dedim unga. Nima qilay men ham? Seni deb shu ahvolga tushdim, Akbar. Shunaqa bo'lishini bilardim. Adada, o'zingiz aytgandingiz-ku. Singling 5-6 oyda qaytadi. Shungacha pulni qilib bergin dedingiz. Bir oy bo'ldi-yu olganimga. Menga qara. Kim bilardi buni tez qaytib kelishini? Meni xabarim yo'q edi, to'satdan kelib qoldi. Men qara, bu muammo bir meniki emas, hammamizniki. Yo'lini top endi. Top yo'lini endi. Hozir men qayerdan topaman dedi. Hozir qayerdan topaman? Qaysi eshikka borib so'rayman pul? Kim menga beradi pulni? Siz bergan hamma pullarni kreditlarimga yopib ordim dedi. Men bilmayman, Akbar. Dadajon, bizni hozir qiynamang-da. O'g'lingizni ham ishlari yurishmagani uchun sizdan pul so'ragandilar. Endi singlisi kelib qoldi deb, darrov so'rab yuborsam yaxshi emas-da, dedi. Nima deyman unga endi? Ha? Men bu vaziyatdan qanday chiqib ketaman endi? Men nima deyman unga endi? Bir yo'lini toping, aldab turing, hech bo'lmasa 3-4 oy cho'zib turish kerak dedi. Men hozir bunaqa vaziyatda men qayerdan topib beraman, shuni o'ylayapsizmi siz? 3 oyda topib berasanmi? 3 oy? Ha. Mayli, 3 oyda bir amallayman dedi. 3 oy. Bo'lmasa men singlinga aytaman. Bank 3 oydan keyin pulni berar ekan deyman. Men bilmasdan shunaqa bir ish qilib qo'ygan ekanman. Xo'p, tushundingmi? Xo'p. 3 oy kutadi, mayli. Bo'lmasa dada, siz bir amallab singlimmi, shu 3 oy singlimmi amallab turing, aldab dada, xo'p? Xo'p. Maylimi? Xo'p. Lekin 3 oydan oshmasin. Xo'p. 3 oy o'tgandan keyin men unga pulni berishim kerak. Xo'p, xo'p dada, xo'p. Dada. Endi aytayapman-ku, o'sha pullarni tezroq bermasak bo'lmaydi. Aksiga olib olgan qarzlarimni hammasini yopaman deb davlatdan ham pul olgandim. Uni yopmasak uyimdagi har bitta narsani kunda kunora olib chiqib ketishyapti. Bir amalla bering dada. Men qayerdan beraman shuncha pulni? Nafaqaxo'r odam bo'lsam men. Nafaqam doriga zo'r yetayotgan bo'lsa qayerdan men shuncha pul topib beraman? O'ylab gapiryapsanmi? Qayerdan olaman? Dadajon, bu o'g'lingizni qarzga kirib qolganlaridan men ham dadamdan pul so'rab olib berib turuvdim. Endi siz ham biror yordam qilib turmasangiz bo'lmaydi, dadajon. Jonim bilan yordam beraman, jonim bilan. Qayerdan, qayerdan? Menda pul yo'q axir. Agar rahmatli onam bo'lganlarida, dada, mana shu biroq so'rab kelganimni o'zida yer tegidan bo'lsa ham top bergan bo'lardilar. Yaxshi ham onang shu kunlarni ko'rmasdan o'tib ketdi. Tashvish meni boshimga tushyapti. Endi dada, pul bor sizda, pul yo'q emas, bor. Nima qilasiz aldab, dada? Voy, menga qara. U meni pulim emas, singlingni puli. Mehnat qilib yuboryapti, menga ishonib. Ana, bor ekan-u dada. U meniki emas, Akbar, singlingniki. Uy olmoqchi u. Dada, singlimga qachon pul kerak o'zi? Qachon kerak? Bilmayman. Taxminan 5-6 oydan keyin qaytib kelaman dedi. 5-6 oy ekan-ku dada. Men 2 yoki 3 oy ichida joyiga qo'yib qo'yaman pulni.
iltimos shuni berib turing. Dada, men ham o'g'lingizman-ku, begona emasman-ku, dada. Iltimos bera qoling. Yoki menga ishonmayapsizmi? Agar ishonmayotgan bo'lsangiz, men sizga tilxat yozib berib qolay. Ey o'g'lim, kelib-kelib sendan tilxat olamanmi men? Shunga majbur qilyapsiz-da, dada. Ey, salom. Ko'rdingmi? Dadamni ishontirish oson degandim-u. Yaxshi bo'ldi. Bir, ikki, uch, to'rt, besh, olti, yetti, mana qolgani. Eh, dadajonim, dadajonginam. Akbar. Labi. Olti oy. Olti oydan keyin qaytarasan. Xo'p, dada, men sizga aytyapman-ku, olti oy emas. Uzog'i bilan 3 oyda qaytaraman. 3 oy. Siz xavotir olmang. Xavotir olmang, men qaytaraman, a? Mayli. Senga ishondim. Lavzingdan qaytmaysan. Dada, meni sharmanda qilma. Xo'pmi? Kuyov nima deydi? Xo'p, xo'p. Eshitsa. Siz xavotir olmang, dada. Xavotir olmang. Rahmat, dadajon. Boringizga shukr. Rahmat dada, qani bitta duo qilingchi. Bora qolaylik. Amin. Ishi o'ngidan kelsin, Alloh aytadi. Rahmat dada. Sizga u narsa kerak emasmi? Yo'q, kerak emas. Dori borilaringiz bormi? Yo'q, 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 kerak emas. Rahmat dada, qani tur ketdik. Bo'pti. Ey bolam. Seni ham boshingda muammo. Sening ham boshida muammo. Qaysi biringa kuyinay? Ey xudoyim, ne kunlar boshimga tushdi. O'g'limni boshida muammo. Qizimni boshida muammo. Qaysi birini hal qilay? Hammasi kelib menga dardini aytadi. Ey baraka topkurlar, 4-5 kunlik umrim qolgan. Qo'yinglar, meni tashishim sizlarga tushmayapti. Hech bo'lmasa tashlaringizni menga tashlamanglar. Meni dardlarimni kim ko'taradi? Eh, dada, dada. Ay, qana qilib shuncha pul yo'q bo'lishi mumkin, ha, dada? Yo'q, da, bolam, yo'q bo'lgandan keyin yo'q, da, bolam. Men tushunmasdan qog'ozga qo'l qo'yibman. U yerda sharti bor ekan. 3 oydan keyin olasiz degan sharti bor ekan. Men aqlim bilan shunga tushunib yetmadim. Qizim, aybmanda qizim. Men shu xatoni qildim. Dada, qanaqasiga 3 oy? Ha, shunaqasiga 3 oy degandan keyin 3 oyda. Bir oy bo'lsin, 2 oy bo'lsin, 3 oyda ham. Dada, nimaga unaqa qilasiz? Men ham u yoqlarda sovuqni sovuqni demay, issiqni issiq demay qiynalib ishlab pul topgan bo'lsam. O'zimga emasdan, bolalarimga yedirmasdan shu pul uchun yurdim-ku, dada. Men sizga ishonib beruvdim. Xo'p, dada, unda birga bankka bor kelamiz. Voy qizim, meni sharmanda qilmagin. Kecha bordim. Rahbarni oldiga kirdim. Qaysi yuz bilan unga boraman, endi sen bilan kirib boraman oldiga. Qo'y senchi qizim, ey. Qaysi bank nomini ayting menga? Men nomi fransuzchami, anglizchami, ismimda ham yo'q. Dada, o'zi unaqa bank bormi? Bor, bor. Unda nimaga nomini aytmayapsiz? Eslolmayman qizim, meni azobga qo'yma, charchaganman bolam. Qo'y, meni qiynamagin, xo'p davlating ham oshadi. Olib beraman dedim-ku senga o'sha pullaringni, bo'ldi. Dada, iltimos. 3 oyga qolmasin. Bo'ldi, bo'ldi qizim, olib beraman senga.
Biyoqda kuyizam qol jonimga qo'ymayapti. Xavotirlanmasin. 3 oydan keyin shunda ikkovimiz borib bankdan pulni olib qo'lingga topshiraman, nasib bo'lsa. Uf. Xo'p. Lekin 3 oy kutolmayman. Bir ilojini qiling ungacha. Ilojim yo'q, bolam, senga ochig'ini aytib qo'yay. Iloji yo'q. 3 oy kutasan. Boshqa iloji yo'q. Aytyapman, kechirasan, ayb menda. Men shu xatoni qildim. Qayerdan ham sizga ishonib pulni jo'natdim, ha? Mayli, men ketdim. Dada. Iltimos sizdan. Agar meni aldayotgan bo'lsangiz, pulni kimgadir berib qo'ygan bo'lsangiz, ochig'ini ayting. Oxirgi marta sizdan so'rashim. Kimga beraman, bolam? O'zing o'yla, kimga beraman? Yoshim bir joyga yetgan bo'lsa, o'ynashim bo'lmasa, ikkinchi oilam bo'lmasa kimga beraman? Mayli, men ketdim. Sizga ishondim deb hisoblaylik. Xudoyim. Ey Nasiba. Agar sen tirik bo'lganingda, yonimda bo'lganingda, bunchalik farzandlarimiz bemehr bo'lib qolishmasida. Qiynalib ketdim. Qaysi farzandimni o'ntiray, qaysi birini ko'ngliga qaray. Hammasi bir-biridan o'jar, hammasi bir-biridan qaysar. Xo'sh. Sardor, qo'l bergan o'yinchoqlarim yoqdimi? Ha, juda ham yoqdi. O'yna bolam. Keyin safar bundan zo'rini olib beraman. Xo'pmi? Dada, lekin o'yinchoqlarim ham rosa ko'payib ketdi. Shunaqami? Keyin safar bundan kattasini olib beraman, xo'pmi? Kelasi safar senga velosiped olib beraman, xo'pmi? Rahmat, dada. O'ynaver o'yinchoqlaringni, o'ynaver. Ah. Dada, bitta narsa so'rasam maylimi? So'ra. Nimaga meni yaxshi ko'rmaysizlarmi? Siz, dadam. Nega unaqa deyapsan? Bu nima deganing? Sardorga hamma narsa olib berasizlar. Meni sardor deb aytimdi, hech narsam bo'lmagan. Yo, esimdan chiqibdi-da, bolam. Sen kichkina bo'lganingda senga olib berardim. Endi navbat bunga. Sen katta bo'lding. Sen o'yinchoq o'ynamaysan-ku. Bo'lmasam, doda. Zo'r telefon chiqqanda. O'sha telefondan olib bering. Qo'lingdagi nima bu? Endi bu eskirgan. Uni ustiga yaxshi ishlamayapti. Bundan ham zo'rini olib bersangiz yaxshi bo'lardi. Bunday qilamiz. Men nafaqamni olganimda bir qismini senga beraman, qolganini otangdan olasan, xo'pmi? Rahmat, doda. Sizni yaxshi ko'raman. Mayli, bolam. Qani edi, meni ham bolalarim xuddi shu nevaralarimdek yosh bo'lib qolsa edi. Bir og'iz aytgan so'zimga xo'p bo'ladi deb tursa. Hey. Bu bolalar katta bo'lgan sayi muammosi ham kattalashib borar ekan. Mayli. Nima ham deymiz? Peshonada borini ko'ramiz. Shularni boriga shukr. Mayli, bularni dadasi xo'p demasa ham, bular xo'p deyapti-ku. Shunisiga ham shukr.
Endi oğlum sen meni o'ng qo'limsan. Katta oğlumsan. Shu bir yordamingga muhtojman. Xo'p dedi, nima ekan? Mana shu ukeynikida har kuni janjal. Har kuni kelin bechorani uradi. O'zing bir gaplashib qo'ygan katta aka bo'lib meni gapimga kirmayapti. Xo'p, o'zing bir nasihat bergin. Endi dada, gap ketini gap ochadi deyishadi-yu. Shu gapni anchadan beri o'ziga ham aytolmasdan yurgandim. Siz ham hadib shu kelinizni yoniga tushmang. Nima keliniz? Farishtami? A? Eting. Siz keliningizni bilmaysiz qanaqaligini dada. Mana yaqinda ham janjal bo'lganda o'zim o'rtaga tushib, o'zib afsuslanib qoldim. Aka, siz tushunmaysiz, bilmaysiz. Nimaga janjal qilayotganimni bilasizmi dedi. Ha, nimaga janjal qilyapsan, uka, gapir. Nima sababdan birov bolasini bunaqa qadib, xo'rlash bu yaxshi emas desam? Aytaveringmi dada, xafa bo'lmaysizmi? Ay, aytaver, endi gapni boshladingmi, aytaver. Endi keliningiz shu ukamni xotini ha deganda sizni injiqligingiz bor ekan. Voy tavba. Keyin mana bu dori-darmoningizni ukam olib kelib bersa, butun topgan tutganingiz dadangizni dori-darmoniga ketib qoldi. Tavba. Uning ustiga dadangizni injiqligi, kamiga ustingizdagi kiyimlarni yuvish malol qilayotgan ekanda dada. Men bir o'zim malol kelyapmanmi? Bilmayman, shunga shunaqa dedi. Bilmayman, ishonmayman bu gaplarga. Kelin unaqa emas. Kelin unaqa emas. Dada. Ukamga topgan gapi. Dada. Men ham ukamga ishonmagandim. Bir kun kelsam haqiqatdan ham dadangiz bunaqa, dadangiz bunaqa degandan keyin oxiri men ham yomon ko'rib qoldim dada. Bu haqiqatdan ham uyingizdagi bir ilon. Ha, nima qilibman men? Nima qilibman men? Nima og'irligim, nima og'irligim tushyapti ularga? Dada, sizga ham hozir yoqmayapti, to'g'rimi? Bularni janjali, er-xotin kelisha olmayaptimi? Ajrashsin, boshqasiga uylansin, bo'ldi, tamom. Kelib-kelib sendan maslahat so'raymanmi? Ha, ikkita bolasi nima bo'ladi? Ha? Yetim bo'ladimi? Dada, yaxshisi endi maslahat so'rudingiz, maslahatingizga yaxshi bir javob qaytarmoqchimanda. Dada, ajrashib qo'ya qolsin. Ertaga bunaqada o'g'lingizni bir bola qilib qo'yadi bu xotini. Yana bitta yo'li bor. Chiqsin uydan. Alohida yashasin. Meni gapim mana shu. Modomiki meni og'irligim tushar ekan bularga alohida yashasin. O'zimni o'zim eplayman. Ukam mana shu uydan alohida chiqadigan bo'lsa, dadam baribir meni olib kela oladi. Ana undan keyin uy-joylarini sotishga amallab ko'ndiraman. Keyin kattagina bir hovli olib, bemalol maza qilib yashardimda. Dada, lekin yaxshi narsa o'ylabsiz. Haqiqatan ham bular alohida yashab ko'rsin. Lekin chiqib ketganga yarasha ana ko'chkorimni ham olib chiqib ketsin dada. O'zing tushuntirasan. Ha, o'zing tushuntirasan unga. Alohida ukangga tushuntir. Xo'pmi? Kelinni yomonlama. Kelinni yomonlama. Shunchaki o'ziga tushuntir. Dadam charchadilar degin, dam olmoqchilar degin, janjallaring jonlariga tegdi, chiqib ketinglar degin. Xo'p. Oilasi buzilib ketmasin faqat. Bo'lmasam men o'zim ukamga tushuntiraman. Tushuntir. O'zim aytaman. Agar bu uyda siqilib qolgan bo'lsangiz, yuring, men bilan birga yashang. Rahmat. O'zimni joyim bor, o'zimni uyim bor. O'zimni uyimga o'zim sig'aman. Tinchgina yashayver. Xo'p dedi.
Mayli. Ukam bilan o'zim gaplashaman. Gaplash, hozir uyda u. Bor. Keyin menga natijasini aytasan. Bo'pti, xo'p, dedi. Faqat urushma. Xo'p, xo'p. Kelinim meni yomonlayotganmish. Shu kungacha bo'lmagan hodisa-ku bu. Kimga ishonay? Akbargami yoki Akmalgami? Mayli, alohida yashab ko'rsin. Bo'lmasa Akbarni chaqiraman. Uyda to'ng'ich o'g'li bilan yashab yuraveraman. U ham meni yolg'iz qoldirib qo'ymas har holda. Katta bo'lsa ukasiga qaraganda ancha aqlliroq. Ey, assalomu alaykum. Keling. Assalomu alaykum. Keling, keling. Marhamat. Ey, kirmayman uyingizga. Iya. Nimaga? Hey. Ha? Endi meni qizim sizga yomonga chiqdimi? Katta o'g'lingizdan kuyib, uyingizdan chiqarib yorgandingiz. Endi navbat meni qizimga keldimi? Hey, menga qarang. O'zi siz nima qilayotganingizni bilasizmi? A? Nimaga meni qizimni uyingizdan bo'lak qilib chiqarmoqchisiz, a? Quda. Ey. Siz umuman tushunmabsiz voqeani. Bugun voqeani men sizga aytib beray. Kelin charchabdi. Men tez-tez kasal bo'laman. Parxiz ovqat joniga tegibdi. Men bu gaplarni eshitib, mayli bo'lsa alohida yashanglar dedim. Bugun voqea mana shu. Ey, bu gapni kim aytdi sizga? Qayerdan oldingiz bu gapni? A? Ey, shu sabab meni qizim sizga charchabdimi, a? Shuncha yil xizmatingizni qilib charchamagan, endi charchaydimi? Bu ishlarni hammasiga katta o'g'li sababchi. Bu ishlarni bo'layotganiga. Siz hech narsani bilmayapsiz. Agar qizim chiqib ketganda ham men turibman. Men yordam beraman. Lekin keyin pushaymon yeysiz siz. Qarangda, kiyimlaringizni toza tutayotgan, issiq ovqatlaringizni pishirib berayotgan qizim bo'lardi o'zi. Ha? Yana bir marta aytaman sizga, Quda, siz noto'g'ri tushunibsiz. Iltimos, baqirmang bu yerda. Meni o'zim gerishi obro'yim bor bu yerda. Baqirmang. Voy, qanaqa obro? Qanaqa obro, a? Turgan bitkaningiz. Nima-yu? Yana obro deysiz? Qanaqa obro? Hey! Bilganingizni qiling. O'zim olib ketaman qizimni, o'zim yordam beraman. Hali pushaymon yeysiz siz. Hey! Nimalar qilib qo'ydim. Kimning gapiga ishonishni bilmayapman. O'g'limning gapiga kirsammikin? Yo'q, qudamning gapigami? Nimalar bo'lyapti o'zi bu uyda? Go'yoki mana shu uyga bomba qo'yilgan-u, qaysidir kuni portlashi aniq. Lekin qachon portlaydi? Qachon? Keling, keling, eshik ochiq. Ey qizim, ke. Kelaqa. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ke qizim. Yo'q dada. Ish bilan o'tib ketayotdim. Shunga kirdim. Dada. 3 oy ham o'tdi mana. Dada. Iltimos. Pulimni qaytarib bering. Yoki aldayotgan bo'lsangiz ayting. Qizim, ozgina ichida qaytaraman. U
uyda kuyovingizam meni jonimga tegib ketdi. Har doim so'raydilar. Shuncha mehnat qilib top kelgan puling qani deydilar. Men qara bolam. Ke o'tir, kelib o'tirgin, ostonada turma, o'tirib gaplashaylik, ke. Yo'q dedi. Yoningizga boradigan bo'lsam, yana bir dunyo gaplar aytib, meni uyga aldab jo'natib yuborasiz. O'zi asablarim buzilib turibdi. Tushunmay qoldim dedi sizni. Hech bunaqa odatingiz yo'q edi-ku. Nima bo'lyapti o'zi? Hayronman sizga. Dedi, yana bir haftadan keyin kelaman, lekin iltimos. Pullarimni joyiga qo'yib qo'ying. Qayerdan ham sizga ishondim. Dada, nima balo? Qarib, ancha aqlingizni yo'qotdingizmi deyman-a? Voy xudoim ey. Meni bir tanishim bor-da, doktor. O'shani qabulida bir davolanib chiqasizmi? Men qara. Senda uyat bormi? A? Diyonat bormi? Sen xudodan qo'rqmaysanmi? Kelib-kelib menga xiyonat qilasanmi? A? Menga xiyonat qilasanmi? Mana shu yerda xotiningni oldida men 70 mingni sanab berdim senga. O'z qo'lim bilan berdim. Meni quchoqlab chiqib ketding. Dada. Aldamasiz-chi? Kap-katta odamsiz-u. Qanaqasi 70 ming dollar? Ishonasizmi, unaqa pul chumga ham kirmagan, hattoki qo'limga ham ushlamaganman dada. Voy, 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 voy. Men qara. Xotiningni oldida berdim. Xotining guvoh. Mana so'ra xotiningdan. Xotinim guvoh? Ha. Hozir telefon qilamiz. Dada, dada, dada. Yaxshi emas lekin. Agar begon odam tuhmat qilganda qo'ymasdim. Men tuhmat qilyapmanmi? Siz tuhmat qilyapsiz. Ha, siz. Voy. Alo? Alo, Shahnoza. Assalomu alaykum. Menga qara. Ha? Men qachon dadamdan 70 ming mi, a, dada? 70 ming. Ha, 70 ming dollar. Ortig'i bilan. 70 ming dollar ortig'i bilan olgan ekanman. Bu yerda sen ham bo'lgan ekansan guvoh bo'lib. Voy, qanaqa 70 ming? Umrimizda ko'rmaganmiz-ku bunaqa pulni. Dadajon, nimalar deyapsiz? O'ylab gapiryapsizmi? 70 ming deysizmi? A nimaga sizdan pul olamiz? Ha, o'zimiz ishlasak, xudoga shukr, pullarimiz yetib turibdi. Tuhmat qilmang unaqa, dadajon. Tushunarli. Bo'pti, gaplashamiz. Bo'pti, dadasi. Xo'p. Demak, qaytarmaysan-a? Dada. Shundaymi? Qanaqasiga olmagan narsamni qaytarishim mumkin-a? Bo'pti, qaytarmaysan-a? Yo'q. Chiqib ket. Chiqib ket. Dada. Bo'ldi. Ket. Sendek o'g'il menda yo'q chaq. Noto'g'ri qilyapsiz, dada. Voy, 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 voy. Ham menga tuhmat qilib, ham meni haydayapsizmi, dada? Men kimga ishondim, ha? Bu kimni? Mani o'g'limmisan san, ha? Voy, men o'lay. Bo'ldi, qiling, dada. O'zingni bo'lang, o'zingni choh qazisa. Bu nima degan gap bo'ldi o'zi? Qizimga nima deyman endi? Nima deb javob beraman? O'z o'limimga olib qo'ygan pullarimni yarmini bersam-u, qolgan yarmini qayerdan topaman? Qayerdan? Bo'ldi. Bo'ldi, esimdan chiqibdi-yu. Sen bola olmadim deb turgin-u, olganingni isbotlab beraman.
Kelin. Hola be. Bu yoqqa keling. Hozir. O'tiring bu yerga. Labida dajon. Avvalambor men sizga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Kattakon rahmat sizga. Shuncha yildan beri o'g'lim bilan yashab kelyapsiz. Farzandlaringiz bor. Minnatdorman sizdan. Faqat bir narsani payqab qoldim. Endi yoshim bir joyga boryapti, kelin. Kasallarim ko'p, tez-tez kasal bo'layapman. Mana shu tufayli asablarim ham joyida emas. Injiq bo'lganman. Xo'pmi? Endi keyin ikkita qozon, bitta sizlarga, bittasi menga issiq ovqat. Hammasini tushunaman. Endi 5 kunlik kunim qoldim, yo'q, Xudoga ayon. Shuning uchun demoqchimanki, men roziman, kelin. Agar chiqib ketsanglar, boshqa yerda yashamoqchi bo'lsanglar, men xafa bo'lmayman. Shuni aytmoqchi edim. Men tushunmadim, dadajon. Bu nima deganingiz? Yoki men sizga biror marta siz unaqa qilyapsiz, siz injiqlik qilyapsiz. Shunaqa dedimmi? Yoki sizdan kam ko'z topdimmi? Gapiring, dada. Axir shuncha injiqliklaringizni katta keliningiz bilan o'g'lingiz ko'tara olmasdan tashab chiqib ketishdi-yu. Endi men kerakmas bo'lib qoldimmi? Mayli. Chiqib ketishimni xohlayapsizmi? Mayli. Chiqib ketamiz. Qani, o'zingiz bir yashab ko'ringchi. Qolingizni ko'raman o'shanda. Hay, nimalar qilyapsan, Mahmud? Shu qilayotgan ishlaring to'g'rimikan? U yoqda o'g'ling olgan pulini olmadim deb tursa, bu yoqda kelining minnat qilsa, u yoqda qizing pulini so'rab tursa, nima qilsam ekan? Qaysi biri to'g'ri-yu, qaysi biri noto'g'ri? Bilolmayapman. Dada, siz umuman tushunishni xohlamayapsiz. Siz bu o'g'lingiz bilan keliningizni bilmaysiz qanaqaligini. U yerda faqat singlimi pul emas, u yerda meni ham pulim bor. Keliningiz u anu tikuv sexiga borib, sog'mi, issiqmi borib ishlab kelib, 3 yil, 4 yil yiqqan puli mana shu mashina olamiz yaxshi niyatda. 15 yildan beri mashinasiz yuraman. Ha, bu eri xotinni o'zini puli bordir, beradiganga o'xshamayapti. Beradigan odam 10-15 million qilib bo'lsa ham berish kerak edi, dada. Xo'sh, nima qilmoqsan endi? Siz aralashmay turing bu yog'iga. Qiladigan ishni qilib qo'yibsiz. Ikkovimizni singlim bilan pulimiz, u ana uni eri Rossiyada. U hali katta muammo qiladi. U mayli, lekin ular ikkovi bermoqchi emas bizga. Beradigan odam mana ozgina-ozgina deb beradi pulni. Bula umuman bermoqchi emas. Siz aralashaversiz, hozir sizga ertangdan qilib tikka uxlatib yuboradi bular. Xafa bo'lmang-u. Men aralashmayman. Lekin bitta yo'li bor. Kelin bilan chiqib ketinglar, alohida yashanglar. Men kunimni o'zim ko'raman. Mana shu, tamom va salom. Dada, shuncha pulni, bir dunyo pulni berib yuborib, hozir qo'limda pulim yo'q, qayerga boraman? Nima, uydan ham haydayapsizmi kamiga? Yo, kelishib olganmisizlar akam bilan? Menga qara. Men 50 yoshda emasman. 60 yoshda emasman.
Saksonga qarab yaqinlashib qoldim. Menga tinchlik kerak, boshqa hech narsa kerak emas. Menga tinchlik kerak, og'izgina shirin so'z xolos. Men shunga muhtojman. Eish. Dada, o'zi ota bo'lib menga hech narsa qilib berganingiz yo'q. Bilasizmi shuni? Aka moqshi kirtdingiz. To'yda yangi mashina sovg'a qildingiz. Men bola bo'lib, kichkina o'g'il bo'lib, sizni deb birorta yangi mashinaga o'tirdimmi? Yoki sizdan uy so'radimmi? Hozir kichkina o'g'il bo'lib, uydan chiqib ketishim kerakmi? Bolalarning otasi bilasizmi nima qilib beradi? Hovli qilib beradi, mashina qilib beradi, ishga joylashtiradi, qo'liga pachka-pachka pul qilib beradi. Siz ota bo'lib, nima qilib berdingiz o'zi menga? Endi ozgina vijdoningiz qiynalsa bo'lardi. U akalaringizga, ukalaringizga nimalar qilib bergansiz? To'ylarini o'tkazib, hovlilarigacha bitqizib bergansiz. Nima bitta o'g'lingiz endi o'zimni pulimni qaytarib obering dedi. Men sizdan hech narsa so'ramayapman. Kerak bo'lsa o'sha ikkovini haydab boraman. Shu yer sizdan chiqmasin. Kerak bo'lsa o'zingiz borib, boshqa uyda yashaysiz. Lekin men hech qayerga ketmayman. Nega tushunmaysan? Nega tushunmaysan? Bermayman deyapti, olganim yo'q deyapti. Men nima qilay? Qaysi go'rga boray? Bitta yo'li bor. Endi shuni ishlataman. Boshqa iloji yo'q. Og'zingni shirin qilgin. Hozir choy damlayman. Hozir bu ishlar hammasi hal bo'ladi. G'am yema. G'am yema. Hal bo'ladi. Nima qilay, shunday bo'lib qoldi-da. Dada. Shuncha payt aldab keldingiz. Endi rostini ayting. Akbar akamga pulni berib yuborgansiz-a? Meni xijolatga qo'yma. Akmal akamni pulini ham berib yubordingizmi? Men boya qarz berib turing desam, dadamda dedilar sizda ekan. O'shanga chaqirdim hozir. O'zim gaplashib olardim. Nima qilarding sen uni chaqirib? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ke, ke. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, xudoga shukr. Vahima qilib chaqirib olding. Men 1-2 soatda kelardim. Nima gap o'zi? Tinchlikmi? Aka, xabaringiz bormi? Sizni ham pullaringizni berib yuborganlar akamga. Qaysi pulim? Nimaga? Mashinaga yig'ib yurgan pullaringizni berib yuborganlarda. Yo'q, akamga berib yubormaganlar, bo'lmasam aytardi-yu dadam. Ana, o'zlaridan so'rang. Ha, sen meni ham, sizni ham pulingizni berib yuborganlar. Dada, meni ham pulim qanaqasiga turibdi degandingiz-u? Ha, bolam. Kechir meni. Men bir gunoh qildim. Akang katta kredit olibdi. Inqirozga tushibdi, men ko'rdim. Shu pulni qaytarmasa qamalib ketarkan. Shuning uchun men majbur bo'ldim seningni pulini, 60 mingni va 15 ming senikini berdim. Va'da berdi, 3 oydan keyin qaytarib beraman dedi. Ana endi gapidan toniyapti. Men olganim yo'q, qani hujjat, qani dalil deb mana endi meni yuzimga oyoq bosdi. A nimaga meni xabarim yo'q? Nimaga meni xabarim yo'q? Men aybdorman o'g'lim. Men tushunmadim. Men aybdorman. Mayli qizishma. Qizishma. Bir yo'lini toparmiz, nasib qilsa yo'lini toparmiz. Dada, 4 yildan beri keliningiz bilan bitta yangi mashina olamiz deb pul yig'ib yuruvdik. Boya telefonda bu aytsa, faqat singlimi pulida o'ylabman. Yo'q, men ahmoq, men ahmoqman. O'zim ahmoqman. O'zim ahmoq, farzand-ku endi farzand, nima qilasan? Men sizga ishonib pul bergandim, dada. Sizga ishonib bergan edim. Men 4 yildan beri yig'ib yurgan edim. Nima haqqingiz bor? Nima haqqingiz bor? Men nima qilaman endi, dada? Ko'chada qolib ketaman-u. Yema ichmay, kecha kunduz ishlab yig'gan pulimmi?
Nima haqqingiz bor mendan so'ramasdan berib yuborishga? Mana u nima qiladi endi? Uy joy qilishim kerak edi. Sovuqlarda yemay ichmay yiqqan pulimni berib yuborgansiz. Bollarim bilan qiynalib o'tiribman-ku. Xafa bo'lmagin, yo'li bor. Ko'yingiz ham har kuni urishaverib. Bo'ldi, o'chir ovozingni. Qiynab yubordi. Nimaga hech kimga xabari yo'q, shuncha qarzi bo'lsa, aldagan u. Nimaga hech kimga xabari yo'q? Hammasi yolg'on. O'zingni bos bolam. Mehnat qilib shuncha. Dada, siz hazillashyapsizmi? Men nima qilaman, mana bu ko'chada qolib ketadi-yu. Undan ko'ra boru. Oyim o'rinlariga shu siz o'lib ketganingiz yaxshi ekan, undan ko'ra boru. O'lib ketganingiz yaxshi edi undan ko'ra. Men nima qilaman? U kamida onasidan ham nech bildiroq yangi mashina olamiz deb. Hamma yoqda sharmanda qiladi-yu, bilasiz. Hozir butun shaharni boshiga kiyadi. Kechiringlar bolalarim, kechiringlar meni. Lekin buni yo'li bor. Sabr qilinglar, men albatta yo'lini topaman. Men qaytaraman pullaringni. Men bilmayman, yer tagidan bo'lsa ham topasiz. Topaman. Yo'li bor. Yo'li bor. Qo'yoring. Dada qo'ying. O'zim yig'ishtirib olaman. Zarar yo'q, bolam. Sen mendan xafa bo'lma, bolam. Aka bo'ldi. Jahl qilmang. Hozir mashina poshnani tagida qolib ketib, u bir narsa bo'lsam, ko'chada vijdoningiz qiynalmaydimi? Xullas, mana bu uyni meni nomimga o'tkazib berasiz. Men ishonmayman endi sizga. Hozir mana shu uyni nomimizga o'tkazib olmasak, seni ham puling, meni ham pulim uxlaydi. Mayli, mana shu uyda akam yashasin deb, men kichkina bo'lsam ham chiqib ketaman deb o'zim rozi bo'ldim. Hozir mana bu uyam bor-u, ana u ikkovini nomida. Nima, men shunda pulsiz qolamanmi? Ha, pulsiz qolasan. Mana bu odamga ishonsang, pulsiz qolasan. Topib beradilar, bilmayman. Bitta bolasini asrab qolaman deb, ikkita bolasini o'ldirib yuboradigan odam ekan bular. Men hozir o'zim bilaman nima qilishni. Dada, men bilmayman. Nima qilasiz? Bo'g'ib o'ldirasizmi? Meni pulimni ham. Mana unikini ham berasiz. Bo'lmasam o'zim bilaman. Amakimni chaqiraman, tog'amni chaqiraman. O'zimni bilganimni qilaman. Chaqiring, shunday qiling. Agar xotinim eshitsa-mi? Akmallik gap to'g'ri. Ona edi o'rniga. Men bo'lsam bo'lmasmidi? Dada, yig'lamang. Yig'lamang, dadajon. Biror yo'lni topamiz, dadajon. Yig'lamang. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Kuyizi xarakterini bilasiz u. Ertaga u bu narsa bo'lib qolmasin sizga. Iltimos. Menga qolsa o'sha pul kerakmas, dadajon. Iltimos, siz yig'lamang faqat. Siz bizga keraksiz.
Akamam jahllardan chiqib qoladi, xudo xohlasa. Yig'lamang, iltimos. Men pulni qaytaraman sizlarga. Uni bir yo'li bor. O'zim bilaman buni. Men albatta qaytaraman. Xudo xohlasa. Yig'lamang, dada. Mayli, bolam. Yig'lamang. Mayli. Yig'lamang, dadajon. Yig'lamang, hammasi yaxshi bo'ladi. Jahl ustida gapirib qo'ydilar-da. Xafa bo'lmang. Iltimos, xafa bo'lmang. Televizorda ko'p mashhur odamlar hozir bir kunga onamni qaytarsam, bir kunga otamni qaytarsam, bor boyligimni berardim degan gaplarni eshitaman. O'g'lim, nahotki o'sha pul onangni xotirasidan mendan ustun bo'lsa, seni shu puling. Shunchalik pulga berilib ketding. Shunchalik pul sen uchun hamma narsadan ustun bo'ldi. Ha, ustun. Kerak bo'lsa pul. Otamdan ustun, onamdan ham ustun. Tushundingizmi? Meni tushunadigan odam bormi o'zi? Bunaqa o'tiravergandan ish chiqmaydi, dada. Ey, menga desa-chi? O'sha pulimni topib beringda, o'lib ketsiz ham achinmayman. Tushundingizmi? Men unaqa ta'sirli gaplaringiz bilan jahlimdan tushurmoqchi bo'lmay. Anu, o'g'lingiz bilan, keliningiz bilan uchovlaringiz nima qilsanglar qildinglar bizni? O'g'lini boru, bir ahmoqligi bilan ota o'lib ketsa, qalq kechirishi mumkin. Lekin otani xatosi bilan o'g'il o'lib ketsa, dada, hech kim kechirmaydi. Esingizdan chiqmasin. Menga oson deb o'ylayapsizmi? Kechasi bilan uyqum yo'q. Necha kundan beri nima bo'lsam bu bo'ldim. Na ishga bora olaman, na ko'chaga chiqa olaman. 20 yil umrimni qisqartirdingiz. Mana shu akam boru, sizni nima qisqa qildi? Kallasi ishlar ekan shuni. Hamma ishini bitqizib oldi. Hamma ishini bitqizib oldi. Men bechora bu yoqda o'zim o'qishga kirdim, o'zim uylandim, o'zim ishga kirdim. Siz kasal bo'lsangiz ham men qaradim. Sizga shu olib bergan shu dorilarimni puliga men achinaman. O'sha pulga xotinim bilan bir restoranda maza qilib o'ynab kulsam bo'lardi. Lekin sizga dori olib beraman. Qiyin menga. Qiyin. Nima deb o'ylasangiz o'ylang. Men o'sha pulga ikkita mashina olib haydardim. Qamma yukni meni bo'ynimga tashlagansiz. Bugundan boshlab men dori ichmayman. Lekin meni bir kunda 20 xil dori ichsa ham kasal tuzalmaydigan jinniga aylantirib qo'ydingiz. Tushundingizmi? O'lib ketsin. Agar shu qonunda jazo berilmaganda qo'limga pichoq olib borib bitta-bittadan o'ldirib chiqardim. Hammasini. Hammasi boru. Jonimga tegib ketdi mana shu hayotam. Bunaqa otani boridan yo'g'i yaxshi.
bunaqa akalarni, bunaqa ukalarni, bunaqa singillarni, bunaqa hayotni o'tsin. Dunyoga sig'may ketyapman. Kelin, xabaringiz bor. Meni mazam yo'q. Kundan kunga ahvolim chatoq bo'lyapti. To'rt kun qoldimi, besh kun qoldimi, Alloh biladi. Ana endi sizni guvohligingizda, azim, sardor, men aytib qo'yay. Eringiz mendan qarz olgan. Qizimni puli. Mana shu pulni eringiz 3 oydan keyin qaytarib beraman deb va'da bergan. Shundaymi? Endi qadib qaytarish kerak emas, u dedi. Bo'ldi qiling. Qani, ilohomin. Men bu pulni Akbarga berdim, sizlarni hammangizni Xudoga topshirdim. Allohu akbar. Bu yog'i o'zingizni insofingga havola. Shunaqa ham odam bo'ladimi? Bitta gapni 10 marta qaytaradi. Odamni ham joniga tekib ketdi. Endi o'g'ingizdan keyin berishingiz kerak edi dadasi. Bu nima deganing? Bersalar o'zlarini o'g'illariga beribdilar. Beganaga berganlari yo'q-ku. Yo nima, men qochib ketyapmanmi, o'lib qolayapmanmi? Men senga o'shanda aytgandim. Bankdan pul olmaylik deb. Foizi katta degandim. Mana nima bo'ldi? Sizning ishlaringizni bunaqa bo'lib ketishini men ham qayerdan bilibman? Bo'ldi qil. Bo'ldi qilgin. To'laymiz birgalashib, xavotir olmang. Men ham o'zim ham yordam beraman sizga. Qizim, menga qara. Men bu pulni albatta akangdan olaman. Sen xavotir olmagin. Mabodo Xudo ko'rsatmasin, qarzimni uzmasdan ketib qolsam, amakingga topshirganman. Amaking beradi senga. Xavotir olmanglar. Endi pul deb oilangiz buzilib ketmasin, men buni istamayman. Erlaringizni hurmat qilinglar. Joyiga qo'yinglar ularning hurmatini. Er bu er bosh bo'lish kerak har bir oilaga. Er boshqargan oila albatta barakali bo'ladi. Shuni unutmanglar. Xo'pmi? Mana shu. Sen ham xo'jayiningga aytib qo'y. Janjalni bas qilsin, xo'pmi? Xo'p. Mana shu gaplarim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xo'p, dadajon. Xo'p. Dada, buniz pulni bermoqchi emas. Meni nima bo'lsam bo'larim bo'ldi. Menga qara uka. O'sha pulni men olmaganman deyapman. Senga tushunyapsanmi? Olmaganman. Men sizga ishonmayman. Xotiningiz bilan boru. Ko'p narsalar qildinglar. Qo'ysangizchi. Menga farqi yo'q. Topasizlar. Dada,
endi yoshingiz ham o'tib qoldi. Balki kimgadir bergandirsiz-da, dada. Men bilan ayolimga o'xshatib o'rgandirsiz-da, kimnidir. Qo'ni qo'shlarga berib o'rgandirsiz. Siz bunda eslab ko'ring, dada. Dada, u bu kimga bergan bo'lsangiz, to'g'risini ayting. Sizga nima kerak? Dada, dada, dada. Dada, ko'zingizni oching, dada. Ko'zingizni oching, dada. Dada, dada, ko'zingizni oching. Ko'zingizni oching, dada. Tez yordam chaqiring, hozir. Dada.